Eldor Shomurodov Lille'ga o'tish taklifini rad etdi. Super Liga qaysi oydan boshlanishi ma'lum. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari, sizlar ko'rib turgan kanalingiz Tezkor futbol kanali. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Demak, biz boshladik. Endi shu va Super Liga xabarlari bilan dasturimizni davom ettiramiz. Jasur Jaloliddinov va Odiljon Abdumajidovlar Olimpik tarkibiga qo'shildi. Turon klubida murabbiy sifatida faoliyat olib borgani bilan ko'pchilikka yaxshi tanish bo'lgan Islombek Ismoilov Farg'onaning Neftchi jamoasi sport direktori sifatida faoliyat olib boradi. Yo'lbarslardan yaxshi yurish Islombekning comeback'i qanday effekt berishi kelasi yil mavsumda tomosha qilishimiz mumkin. Bu kichik intrigani ham Superliga kapelkasiga qo'shib qo'yasiz. Nasar klubi MyLiga platformasi orqali yuqoridagi rasmiylarni yangi mavsum uchun ro'yxatdan o'tkazdi. Shuningdek, Ilnur Spakatulin jismoniy tayyorgarlik bo'yicha murabbiy, Asliddin Hasanov darvozabonlar murabbiyi, Hamza Mavlonov masashchi, Andrey Bezbodorov masashchi, Alisher Turduqulov katta ma'mur, Fahriddin Yo'ldoshev xavfsizlik bo'yicha ofitser, Anvar To'qayev operator 2023 yilgi mavsumda Nasar rasmiy shaxslari sifatida faoliyat olib boradi. Nasaf futbol klubida 4 futbolchi ketdi, 3 o'yinchi bilan shartnoma imzolandi. Nasaf tarkibidagi yakuniy o'zgarishlar haqida ma'lumot. Nasaf jamoasini kimlar tark etdi, kimlar keldi? O'zingizga ma'lum, yangi mavsum futbol mavsumi oldida Nasaf tarkibida o'zgarishlar yuz berdi. O'tgan mavsumda jamoa tarkibida to'p surgan rossiyalik yarim himoyachi Ivan Solovyov, himoyachi Dilshod Saitov, yarim himoyachi Sharof Muhiddinov jamoamizni tark etishdi. Nasaf klubi ushbu futbolchilarni hamkorlik uchun minnatdorchilik bildirib, keyingi faoliyatlariga omad va zafarlar tilab qoladi. Shuningdek, jamoamizning yana bir yarim himoyachisi Murodbek Rahmatov Navoiyning Qizilqum jamoasiga ijaraga berildi. Jamoani tark etgan futbolchilar o'rniga yangi futbolchilar bilan shartnoma imzolanganidan xabaringiz bor. Husayn o'tgan mavsumda Qo'qon 1912 jamoasida harakat qilgan Javohir Siddiqov Navoiyning Qizilqum jamoasida o'ynagan yarim himoyachi Shuhrat Muhammadiyev va Tojikistonning milliy terma jamoasi a'zosi Muhammadjon Rahimov jamoamizga taklif etildi. Hamyurtimiz top tepayotgan Al-Nasr klubi Saudiya Kubogi 1-2 finalida Al-Ittihodga qarshi maydonga tushadi. O'yin bugun 23:00 ga belgilangan. Ko'p beriladigan savollarga javob. Superligamiz 2023 yilgi mavsum 3 martdan start oladi. Tribuna.uz xabariga ko'ra, Shomurodov Lille'ga o'tish taklifini rad etdi. U Italiya A seriyasida qolmoqchi. Sizningcha Eldor Shomurodov qaysi jamoaga o'tgani yaxshi? Fikrlaringizni kommentariyaga yozishni sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Ko'rishguncha.